Assalomu alaykum, YouTube tomoshabinlari. Ha, bugun sizlarga Beston brendidan мясорубка, go'sht maygalashni ko'rsataman. Ko'rsanglar bo'ladi buni. Шестерёнка si ham, hamma narsasi, reduktor, hamma narsasi, hatto korpusigacha металлический bo'ladi. Ichini ochib sizlarga полный обзор beramiz. Xuddi shunaqa bo'ladi. Korpuslari ham, hamma narsasi металлический bo'ladi. Ko'rsanglar, mana bu joylari ham ancha tishlari baquvvat. Hamma narsasi temirli, korpuslari ham, mana toki ichidagi reduktorlarigacha temirli bo'ladi. И o'zini sosiska, kolbasa qilgan shunaqa насадка lari ham bor. Shunaqangi zapas pichog'i ko'radi. Pichoqlarni ko'rsanglar ham, полный toza metalldan ishlangan, ancha o'tkir bo'ladi. Sabzavotlarga насадка si и mayda насадка si ham chiqadi. Bu мясорубка mizga 1 yil официальный garantiya beriladi. Kimga shunaqa мясорубка lar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qila olasizlar. Manzilimiz Abu Saxiy GBL 123 do'kon. Telefon nomerimiz 91 290 67 77. Yana nima kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilib aloqaga chiqsanglar, iloji boricha arzon narxlarda и sifatli narsalar qilib beramiz. Hammaga rahmat.